Do'stlar, mashinani rangini e'tibor beramiz. Bekkijan, seni qalbingday oppoq. Bugungi обзор imizda BYD Song Plus chempion bo'ladi. BYD Song Plus eng so'nggi pozitsiyasi bo'ladi и bir заправка bilan полный 65 km bemalol yurib beradi. Mashinamizning yilına kelsak, mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan, yurgan masofasi 40 ming km. Mashinamizning краска si абсолютный 100% родной, любой yerga tekshirtirib olsanglar bo'ladi. И плюс полный круговой тонировки, порог lar ham qo'yilgan. Mashinamiz salondan olib bir qo'l haydalgan. Narxini kelsak, narxi ham kelishilgan narxda xaridsanglar bo'ladi. Do'stlar, ko'pchilik BYDlarning salonidan e'tibor bergan bo'lsanglar, qora bo'ladi. Bu BYDda bo'lsa, заводской ana shunday alohida did bilan qilingan, salonlari полный молочный charm bilan ishlangan. Обдув, обогрев и полоса rejimlari, panorama tomi bor и ana shunday katta displeyga ega. Bagaj qismiga kelsak, bagaj qismi ham katta bo'ladi. Ana shunday o'zini заводской зарядчик lariga ega и ochilish yopilishlari электронный bo'ladi. Ko'rganingizdek. Вообще класс. Hozirgi kunda gaz, benzin muammo bo'lib turgan vaqtida uyingizda to'liq zaryadlab bemalol 600 km yurishingiz mumkin. Mashinamiz uy sharoitida 5-6 soatda полный 100% zaryad oladi. Shu zaryad bilan 65 km yuradi. Agar ko'chada, yo'lda zaryadlayman desangiz, быстро zaryadda заправка larda 1 soat, 1,5 soat ichida zaryad oladi. 120-130 ming so'm bilan полный zaryadlanadi. Mashinamizning обшивка larına keladigan bo'lsak, ana shunday chiroyli did bilan qilib ishlangan Infiniti firmasidan 5-6 kolonkalar bilan jihozlangan. Mashinamiz 360 gradus kamera bilan jihozlangan. Balonlardan kelsak, balonlar ham archagulli, yumshoq, toza balonlar qo'yilgan, состояние si a'lo darajada. Так, do'stlar, mashinamiz narxini kelsak, bir yil oldin 38 ming dollarga xarid qilgan egalari 35 ming, 30 ming deb maydalashib o'tiribmiz. Mashinaning narxi 25 ming dollar. Bizlarning kanal orqali borsanglar, yana kelishadi, payg'asi bor, qattiq narx emas.